Har doimgidek narxini boshida aytaman, 15 ming dollardan bir sotoviga 2 sotuv yerimiz sotuvga chiqdi. Aniq manzil Hasanboy Betonkadan 5 kilometr ichkariga kiriladi. Katta yo'ldan kirganda birinchi ko'cha bo'ladi. 70 metr ichkariga kiriladi. Ko'chalardan ko'rishingiz mumkin. Keng asfalt qilingan ko'cha. Fasad размер imiz 20 ga 10 ichkariga. Fasadni qaranglar kattaligi. Bunaqa kichkina sotuvga bunaqa katta размер dagi fasad juda ham kam chiqadi. Ko'chani ham ko'rishingiz mumkin, keng asfalt qilingan. Kichkina sotixli yer, uzun fasadi bilan har doim ham uchrayvermaydi. Tez bosaveradigan joy. Bu videoni Hasanboy atrofidan arzon yer qidirayotganlarga yuborib qo'yinglar. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun layk bilan подписка bosib qo'yishni unutmanglar. Har doimgidek egalarining nomeri описание da, aniq lokatsiya Telegram kanalimizda bo'ladi. Sizlar bilan Ibrohim, bizada foydali.